assalomu alaykum aziz do'stlarim sizlar bilan suroj jo'rayev siz mani yangi kanalimdasiz aziz do'stlarim bejizga bu kanalni nomi erkak tv emas man bu kanalimni ochishimdan maqsad e, mana shu hozir video davomida man sizlar bilan ozgina suhbatim bor o'zimni masalan mani surojh xopiz muborak tv kanallarimda mani yaxshi biladigan obunachilarim bor allohga ming shukurki elni e'tiboriga tushdik shunchalik hurmat izzat bilan e'zozlab bizni el ko'kka ko'tarib mana shunday o'stiryapti ming bor rahmat hammasi uchun hammasi uchun rahmat endi aziz do'stlarim o'sha videoni sarlavhasida ko'rdilariniz mana shu man nimaga erkak tv deb ochdim kanal nomini eng avvalo biz erkak bo'lib yaralganmizmi umrimizni oxirigacha erkak bo'lib o'tishimiz kerak o'sha otamiz bizni farzand ko'rdim o'g'il ko'rdim deb biz tug'ilganimizda elga to'y berib e, o'g'illik bo'lgani uchun boshi ko'kka yetgan bu e, o'g'il farzand dunyoga keladi o'g'ilmi qizmi hammasi onadan volidayi muhtaramadan dunyoga keladi ollohning e, karomati ila endi man aytmoqchi bo'lganim aziz do'stlarim mana e, sirohhoi kanalimda yoki muborak tv kanallarimda Iı, man ko'p video qilganman mana shu onadan so'kadigan nodonlar haqida man iltimos qilganman yolvorganman birodar gaping bo'lsa mani o'zimga chiqqinki kommentariyada fikringni bildirma kommentariyada mani onamni yoki boshqa bloger jamiki onani so'kma chunki do'stlarim aytilganki jannat onalar oyog'i ostidadir qarang biz onani oyog'i ostichalik ham emas ekanmiz onaning oyog'i ostida jannat bizni oq yuib oq taragan kechalarini uyquni uyqu demay o'sha allomalar yoki e, ustozlarimiz aytgan bizni maktabda o'qituvchilarimiz bo'ladimi jamiki kimni ustoz deb bilsak ustozlarimiz aytganki bizni qilayotgan yaxshiligimiz onamizga onadan nisbatan oladigan bo'lsak onada onaga qiladigan yaxshiligimiz bir kunlik bizga aytgan allasini qarzini biz uza olmas ekanmiz a hozirgi qo'shtirnoq ichidagi nodonlar aksariyat mani masalan internetda ko'rib san blogerlikka to'g'ri kelmaysan yig'ishtirgin qishloq kolxoz turqing to'g'ri kelmaydi deydigan nodonlarga mani gaplarim shundan iboratki to'g'ri man g'irt qishloqman kışlağ qishloqdan chiqqanman bundan or qilmayman lekin mana shu mani qishloqi deydigan nodonlar ko'rmaganni ko'rgani qursin shiori ostida qo'liga sensor telefon olganiga to'rt kun bo'lganmi yo'qmi o'zini aqlli yasab olib birovni onasini so'kadiganlar ko'paygan qaysi videomga qaramang mani videolarimda apisaniamda nomerim bor qanaqa erkak bo'lib yaraldingki o'zimga chiqib so'kmaysanda onani so'kasanlar sanlarni ona tug'maganmi kim onadan tug'ilmagan jamiki dunyoda jonzot borki hammasi onadan dunyoga keladi haliki inson bizga nimaga aql bor nimaga farosat bor birovni onasini so'kishdan oldin uyda turgan onani o'ylash kerak rizq bergan sut bergan tuz bergan onani o'ylash kerak Men masalan hamma jamiki o'zbekiston dunyo ahlini e, onalarga men kattadan katta rahmat aytaman chunki farzandni dunyoga keltirgancha onani bir oyog'i u dunyoda bo'lar ekan biz bir kunlik allani qarzini uzolmaymiz-ku, lekin onadan so'kinishni bilamiz endi masalan man internetga bu maqsadda kirmagan edim youtubega man ollohga ming shukur qancha qancha odamlar e, masalan imenno o'zimdan oladigan bo'lsam mani o'zimni kanalim orqasidan nechi kishi moshinali bo'ldi nechi kishi mani uylariga aytib yoki choyxonalarda mehmon qildi o'sha mehmon bo'layotgan jarayonida syomka qilgan bizni mana biz haq beramiz sanga rahmat degan joylarida man videoga olmadim chunki nimaga internetda shunchalik fahmi torlar ko'payganki o'sha o'tirgan joyingni ham reklama qilyapsanmi deb noto'g'ri fikr bildirmasin deb lekin du, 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 man uchun bir idea edi u man uchun bir daxoddi u puledi man o'shani obunachilarim haq beryapti deb video qilsam lekin shunaqa narsadan qo'rqib yana onamga na'lat olib kelmay degan maqsadda man shuni video qilmaganman man Iı, bekorga sirajh hofiz emasman mani nomi allohga ming shukur yaxshi insonlarni qo'llab quvvatlashlarini evaziga mana shu to'ylarga chiqqanmiz san'atkorlik qilganmiz allohga ming shukur elni duosi bilan mana shu ota ona haqida man judayam ko'p qo'shiq aytardim yoshligimdan qiziqardim man uşa, lirika, insallar, man qiziqqan san'atkorlar o'sha lirika klassikani aytadigan insonlar o'shalarni man niyat qilib hofiz bo'laman degan deganman ham allohga shukur niyatimga yetganman bir yigit nimaiki cho'qqini zavt etmoqchi bo'lsa nimaiki yutuqqa erishmoqchi bo'lsa allohga ming shukur olloh mani yetkazgan man olloh degan bandaman mani faqat mani emas mayli man o'zimdan qiyos olmayman blogerlarni onasini so'kish o'sha bir panada o'tirib kommentariya yozish bu judayam erkakchilikni oyoq osti qilish bilan barobar erkak bunday bo'lmaydi bu nimaga uchrashib e, video qilishga nimalariniz yo'q duxlaringiz yo'q man спокойной bo'lib gapiryapman masalan qilganim yo'q hech kimdan alamimni no, olganim yo'q просто e, achchig'im chiqadiki mana shunaqa erkaklarga e, o'sha qo'shiqlarda bor o'sha e, sherzod masharipovnian qo'shiqlarini eshitganman ona so'zin uch harf desam uch harfda olam mujassam mehri olamdan emas kam onajonim jonim onam deydi dunyodan ham oldin birinchi ona turadi aziz do'stlar dunyodan ham oldin man ismlarini keltirmayman akkauntga har kim har xil ism kirgizishi mumkin onadan so'kkanlarni o'zim ro'yxatga olib qo'yganman lekin ismlarini hozir aytmayman o'zlari bilib vijdoni qiynalsin o'sha onasini o'ylash kerak har kimni dunyoga keltirgan voliyday muhtarama onasi bor masalan mani o'zimni onam ikki minginchi yil olamdan o'tgan biz yigirma bir yilki onasizlik azobini tortib kelamiz yigirma bir yil endi ayting aziz do'stlarim hurmatli obunachilarim mani ko'rib turganlar mani taniganlar bu bu holatga man nima deb javob video qilishim kerak edi mani ustozim bor muborakda biz qashqadaryo viloyat muborak tumanidanmiz adham akani bir qo'shig'i bor hozir so'zlari esimdan chiqyapti esimga kelgan payti man aytaman sizlarni e'tiborlaringizga havola qilib beraman o'sha qo'shiqnia u o'sha qo'shiqni man eshitsam badanim bijirlab nima deydi vujudimda boshqacha his tuyg'u yanayham kuchayadi nafratim yanayam kuchayadiki mana shu onadan so'kadigan ba'zi bir nodonlarga biz даже aytdimku onalar oyog'i ostida jannat onani oyog'i ostidagi jannatni ko'ra bilmagan farzand u ko'rnamak farzand bo'ladi agar imkoni bo'lganda edi shularni topishni mana shu kommentariyadagi she'rchalarni topishni imkoni bo'lganda edi telefon nomerini qoldirib adres berganda edi man moshina bozorni tashlardimda boshqacha video qilib boshqacha blogerlik qilardim bularni haqqidan chiqardim o'zi bularga shunaqa narsa kerakki o'sha e, buzuq filmlar chiqaradigan e, kimnidir ayolini kimnidir qizini videosini chiqaradigan video kerak demak chunki biz moshina bozor chiqaramiz mol bozor chiqaramiz el yurtga foydasi bo'lgan uy joy uchastka shunaqa videolarni chiqaramiz bularga ma'qul emas ekan olgan tarbiyang qanday bo'lishidan qat'iy nazar har bitta bosayotgan qadaming tarbiya bergan ota onangga yoziladi savobi shuni o'ylab tutishimiz kerak mani telegram imo whatsapp nomerim otamni telefonlariga ochilgan chunki man o'zimni telefonimda bo'lsa allohga ming shukur ko'proq obunachiga egamiz obunachilarim telefon ko'proq telefon qilishsa man rulda yurayman shuni evaziga telefonda ko'p gaplasha olmayman telegram o'zimni telefonimda tiklangani bilan otam nomerlariga ochilgan otamga telefon kelsa obunachilarim yoshi katta insonlar bo'ladi masalan o'sha o'n ikkita viloyatdan obunachim bo'lsa otasiman desa otam bilan juda yam ko'p suhbat qilib qolishar ekan otam aytadilar bolam mana shunday shunday inson telefon qildi mana bu inson bilan man og'ayni bo'lib qoldim mana bunisi rahmat aytdi bizani mehmonchilikka chaqiryapti deb otam minnatdor bo'lib qoladilar allohga ming shukur shu ozgina e, el yurtga keragimiz bo'lgan ekanki o'sha e, otamgacha rahmat ketirar darajada shuning uchun mana shu videoni ham aписания mani nomerim bor ismlaringni zikr qilib kiritishim shart emas o'zingni erkakman deganing mani onamni man haqimda e'tirozing bo'lsa manga telefon qilgin man qishloqi desang ham achchig'im kelmaydi haqiqatdan ham man g'irt qishloqi bo'laman qishloqdan chiqqanman bir narsani esingdan chiqarma shahardan chiqqan olifda o'sha musofir yurtiyu shaharlarini o'sha moskvayu moskva citisini to'qson olti etajlarini ko'rganman o'zbegimni yerdan chiqqan bir dona yantog'iga almashmayman musofir yurtda chiqib olib o'zbekistonda emas balki o'zbekistonda bo'larsan bir panada o'tirib olib birovni onasini so'kma sallaga emas birovni onasini so'kish o'zlaringni bosib ollaring to'rt so'm pullaring ko'p bo'lib balki so'kayotgan bo'lishing mumkin bir so'mingni ham bu dunyoga olib ketmaysan yalang'och kelding yalang'och ketasan Erkek erkak bo'lsang erkakchasiga gaplash birovni onasi o'yinchoq emas man mana shunaqa onani so'kkanlarga video ответlar chiqarganimda manga ko'p obunachilarim telefon qilib aka asabni buzmang eshakdan tug'ilganlar ham ko'pda deb именно shu so'zlarni aytganlar bor manga ovoz yozuvlari ham turibdi ularni ham man yozib qo'yganman man нерв qilmayman endi man просто qilyapmanki mani ko'rib gaplarimni eshitib o'ziga xulosa chiqarsin uyalsin o'zidan onasiga rahmat olib kelsin mani onamni so'kib o'zini onasiga la'nat yog'dirib qarg'ishga botganlar qancha turqing internetga to'g'ri kelmaydi deydi san mani turqimga baho bermasan man chiqarayotgan videolardan foydali video, video bo'lsa olgin xolos bo'lmasa hammani telefonida pauza bor назад bosib chiqib ketishing mumkin man nima e, deydi majburlamayman kanalimni kirib ko'rgin deb nerving qo'zg'asa nimaga biz shunday inson yaralganmizki nervimiz qo'zg'asa birovdan alamimizni olamiz ishimiz yurishmay qolsa ham birovni so'kamiz miz deb man masalan o'zimni qo'shmayman endi misol uchun olyapman man masalan e, muborak tv kanalim yopilganida tirikchiligim muborak tvdan edi dahoaham allohga ming shukur juda chiroyli edi muborak tv yopilganida man hech kimdan alam olmadim daje kanalim yopildi deb faryod solib e, nima ham qilmadim video ham qilmadim u kanaling yopilibdi bunisi ham yopilsin deb xotinga e, o'xshab qarg'ish qilganlar qancha bo'ldi xotinlarga o'xshab mana ba'zi bir ayollar bo'ladi qarg'ish qiladi besabab ayrim ayollar qo'shtirnoq ichidagi besabab qarg'ish qiladigan fahmutorlar bo'ladi ana shunaqa erkaklar manga e, komentariyada fikr bildirganlar bo'ldi nima bo'lganda ham ollohdan qo'rqaylik man e, moshina bozordi chiqarganimda mani bitta yaxshi akam bor olib sotar yigit shar sabzdan sarvar aka deydi o'sha e, sarvar aka aytadi sirojjon deydi e, moshinamni deydi toshkentdan bir uchastkavoy oldi sani kanalingdan ko'rgan ekan yani. deydi telefonda bular e, narxini bitishgan keyin toshkentga borib pul sanab olish payti o'sha uchastkavoy aytgan ekan man faqat surach hofizni kanalini ko'raman chunki u bola faqat g'irt jaydari o'zini tilida qishloqchasiga gapiradi degan yani. ekan man ollohga ming shukur eshitib xursand bo'ldimki aziz do'stlarim mayli man qishloqni degan gapdan xafa bo'lmayman haqiqatdan ori qilmayman kimligimdan ori qilmayman bir shaharli yigit nimani ko'radigan bo'lsa hammasini ko'rganman manga olloh nasib qilgan lekin to'rt kun internetni ko'ribman man oliftalik qilmoqchi emasman bu kamtarlik emas o'rtoqlar o'sha uchastkavoy aytgan ekan shu bolaga besh ketaman deb rahmat aka hurmat qilganingiz uchun olloh sizni xonadoningizga yaxshi kun yog'dirsin man jaydarlikni kimdan o'rgandim man jaydarlikni yoshligimdan ham o'zi shunaqa edim to'ylarga chiqsam ham o'zimni kimligimdan oriqmay san'atni davom qildirganman man mana shu to'rt besh yillik ichida yurtboshimizdan muhtaram prezidentimiz shavkat mirziyoyevdan o'rgandim shu inson haqiqiy jaydarichi o'zlarini tillarida gapiradilar ana o'shanda insonni g'ubori yoyiladi ko'nglidan nimaiki gapi bo'lsa o'sha chiqadi man shuni evaziga bundan oldin ham qaytmaganman bundan keyin ham qaytmayman o'zini erkakman degan birovni onasini so'kkandan so'kkancha uchrashib gaplash xusumating bo'lsa mana shu videoni ham tagida dizlayk bosadigan yoki e, noto'g'ri fikr bildiradigan yana nimadir deydiganlar bor eshitib işte, qo'y mana shu videoni описания mani nomerim bor demak mana shu videoni tagiga ham san negativ fikr bildirdingmi demakki san onangni hurmat qilmas ekansan onani hurmat qilmaslik davlatga xiyonat onaga xiyonat chunki bekorga vatan vatan onaga tenglanmagan mana shunaqa erkaklar hali ham urush davrida dunyoga kelmagan ekan vatanni sotar ekan allohga shukur qilganki tinchgina zamonda yashayapsan panada turib olib kommentariyada yozasan mani topolmaydi deb o'ylaysanmi olloh bir kun taqdir qilib qo'limga tushasan man har yo'l bilan topaman har yo'l bilan qo'yningga kirib boraman bir kun şey topib bittangni shunaqangi video qilaman aytdimku shunaqangi elga namuna qilib beraman onadan tug'ilganingga pishaymon qilaman kimnidir onasi o'tgan kimnidir onasi xasta kimnidir onasi hajga borishni niyat qiladi kimnidir onasini sog'ligi yo'q mana shuni eslaringdan chiqarmagin birovni onasini so'kadigan мужiklar apisaniyada nomerim bor shu videoni tagida ham agar negativ fikr bildirib ozgina bo'lsada noto'g'ri yozadigan bo'lsang demak ikki dunyoying kuygan ekan erkak emas ekansan aziz do'stlarim gaplarim cho'zilib ketgan bo'lsa uzr mani judayam ko'p gaplarim bor edi sizlar bilan surat jo'rayev bo'ldi hech qanaqa нерви qilmadim ey nima deydi dunyo ekanda besh barmoq barobar emas hali hammasi xudo xohlasa yaxshi bo'lib ketadi mana shu ozgina bizni yurtimizda shu kecha kunduzda virusga qarshi karantin e'lon qilingan yana bir narsani ta'kidlab o'tib ketay o'rni kelganda aziz do'stlarim mana shu karantin sababli har kuni oynai jahon orqali kuzatyapman bir narsani biz qadriga yetishimiz kerakki tinchlik zamonni yurtboshimizni boshlari sog' bo'lsin prezident odam xalq haqida jon kuydiryapti xalq haqida ba'zi bir shunday erkaklar borki bitta oilani bir xotinni yo'lga sololmaydigan erkaklar bor biz prezidentimizni boshiga ko'tarsak arziydi mani bu so'zlarim yuragimdan chiqyapti rahmat shunday insonga o'z farzandini o'ylaganchalik dajе kerak bo'lsa undan ham ortiq xalqni o'ylayaptilar qarang nima deyaptilar qirq ikkitami qirq to'rtta adashmasam mana shu koronavirusdan ozor ko'rgan vatandoshimiz bor ekan shularni nobud qilmasdan biz mana shu e, imkoniyatdan chiqishimiz kerak mana shu vaziyatdan deb bunday insonni bunday davlatni biz qadriga yetaylik eng avvalo hammasi onadan boshlanadi onani hurmat qilgan davlatni hurmat qiladi davlatni hurmat qilgan prezidentni hurmat qiladi vatan haqida qo'shiq eshitsangiz madhiyani eshitsangiz yuragingiz shuv qilmadimi siz davlatga xiyonatkor hisoblanasiz sog' bo'ling aziz do'stlarim videolarimiz yoqqan albatta like bosib qo'llab quvvatlang surat jo'rayib siz uchun xizmatlardan qaytmaymiz sog' bo'ling